To'yıma nikoh yüzük yasatib edim. Shuni qo'shiq o'rnatib Instagram yasab bering. Yasalish jarayonini oxirigacha ko'rib, layk, kommentariy va o'xshagan o'xshamanligini izohlarda yozib qoldiringlar. Danishlara göre şablon chiqmasin. Zulmatga aylanma.